Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilari va bizning obunachilarimiz. Xullas kalom, do'konlarimiz mana birma ketin bitib keldi. Har xil fasad ko'rinishlarida o'z egalariga yetkazamiz. Mana shunaqa do'konlardan kerak bo'ladigan yurtdoshlarimizga va o'zini ish faoliyatini boshlaydigan biznes akalarimizga va tadbirkor opa singillarimizga mana shunday ko'chma do'konlardan tavsiya qilamiz. Bugungi sanamiz, eslatib o'tamiz, 2025 yil 5 aprel. Mana judayam noan'anaviy tarzda bitdi. Mana tepalarida bunaqa fasonlardan qilib chiqdik, прилавка lari bilan 7 ga 3. Mana do'konlarimiz прилавка lari bilan qilib berdik. Mana shunaqa do'konlardan kerak bo'ladigan yurtdoshlarimizga ekran pastiga nomerimizni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Yetkazib berish imkoniyati ham bor, 3 oydan 3 yilgacha krediti ham bor.